Mercedes Sprinter bozor obunachilari, bugun sotuvda tayyor Mercedes-Benz evokator 609 gigant akalar. Kimga qiziq bo'lsa, tayyor ishlab turgan mashina. Rama qismlari. Ramalar Isuzu. Площадка si 520, 4 tonnagacha yuk oladi. Kimga qiziq bo'lsa, Мост lari, balonlari yaxshi, o'rta holatda turibdi. Kimga qiziq bo'lsa, mashina солярка da, rama qismlari, resorlar qo'shilgan. Лебедка si, salon qismlari tayyor. Oldi qismlari, ramalari butun. Olib ishlataman deganlar bo'lsa, tayyor pul topar. Kimga qiziq bo'lsa, xohlagan dokumenti bo'ladi. Motor qismlari. Kimga qiziq bo'lsa, akamizning nomerlarini pastda qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib bog'lansanglar bo'ladi. Narxi $7000, oz-moz kami bor.